Bu ata-ana g'animat bo'ldi. Hozir juda ko'plarni yozsilar, hali ilohim ota-onalarning umrlari uzun bo'lsin ota-onamizni. Sekin o 30-40 ga bormay turib, hali ota-onalarida ham umrlari uzun bo'lsin. Odatda bari bir qari odam ko'proq 10 ta janozadan 9-tasi qari odam vafot qiladi. Bugün ota-ona ko'zimizni oldida, qatti yuribsan, nima qilyapsan, deyapti. Lekin bu ota-onani g'animat bilmayapsiz. Bugun o'g'il bo'lib o'zimizga siz va men savol beraylik. Necha marta dadamni, onamni oyog'ini uqaladim deb. Kerak bo'lsa 50 ga kirib bir marta dadasini oyog'ini uqalamaganlar bor. Lekin kimlarning itini boqadi kerak bo'lsa? Opoqlaydigan. Kim bu? Kerak bo'lsa dada bizga yaxshi muomala qilmaydi. Kerak bo'lsa ko'chadan bitta nonga 4 ta shashlik solib olib kelmaydi. Lekin kimlardir qadlardadir mehmon qiladi. Bitta dunyoviy ishini bitirish uchun.